Opa singillarimiz, hammanglar kutgan West magazin 200 ming degan скидка ni so'ragan opajonlarimiz uchun zo'r yangilik, opajonlar. West magazin 199 ming va bu do'konimizda West magazin hamma narsa 149 ming, opalar. Zo'r zo'r 250 ming, 300 ming, 350 ming sotilgan ko'ylaklarimizni hammasini 199 mingdan va 200, 250 ming sotilgan kiyimlarimizni hammasini 149 mingdan xarid qilsanglar bo'ladi, opalar. West magazinimizdagi hamma hamma narsalar ko'rsatsangiz bo'ladi. Do'konimizda hamma hamma narsalarimizni 199 mingdan qo'yib yubordik, opalar. U yoq do'konimizdagi hamma hamma narsamiz 149 mingdan bo'ladi, opajonlar. Скидка miz 11 maydan 20 maygacha ertalab soat 9:00 dan kechki soat 22:00 gacha davom etadi. Hammanglarni shaxsan o'zim va bani go'zaldan go'zal, shirin muomalali qizlarim kutib olishadi. Shoshilinglar, hammanglarni kutamiz.